Evrechga qaror. Anu taruzingni olib ber. Voy, tushib ketdi-ku. Jinimisan? Uvol qilding-u? Elatda mani ikki qulog'imni eshitdim. Mana shu tarvuz yorilganda boshingni yorib qo'yamiz. Bu rayonda tirikchilik qilish uchun bizga do'la ajratib turasan. Agar bosh tortsang, Mana shunaqa qilib hali tarvuzlaring ko'p yoriladi. Ana nima? Hali san bilan gaplashamiz. Yaxshi o'zingni himoya qilding. Qattiq shug'ullangansan. Sanga nima? O'zingda oloving bor. Katta o'zgarishlar qilishing mumkin hayotingda. Og'ayni, bor yo'lingdan qolmagin. Isming nima? Qodir mani ismim. Maniki Murod. Tanishganimdan xursandman. Turon sportida shug'ullanaman. Sani birga shug'ullanishga taklif qilaman. Narsalaringni olib o't. Taksi? Zalga chetdan 100 metr yurganda chap tarafda joylashgan. Xavotir olma. Yengil uchun bir hafta konsultatsiya tekin. Men bilan sparing tushasan.